Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli vatandoshlarimiz. Norin mashina bozoriga kelganmiz. Bugun Xudo xolasa chiroyli qilib Cobalt'lardan video qilib tayyorladik. Nexus'lar bo'ldi. Gentra'lardan video qilib tayyorlaganmiz. Variantga chiqadiganlari ham bor, bank qilib beradiganlari ham bor. Har turidan chiroyli qilib video qilib tayyorladik. Xudo xolasa bugun abetlarga video chiqadi. Like bosib, obuna bo'lmasdan ko'rayotgan akukalarimiz obuna bo'lib ko'rishlar iltimos qilamiz. Keyingi qismlarga ham Xudo xolasa Malibu'lardan ko'ramiz, agar Malibu Captiva'lar bo'lsa ulardan ham chiqarishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar. Hurmatli obunachilar, xo'p, Nori mashina bozoridan Cobalt'imiz mana ko'rishlar mumkin. Necha yili buni? 2014-yilda ishlab chiqarilgan mana akalar. Mashinamizning holati. Bu mexanikami? Xo'p. Mana salonlarimiz. Kraskalari qanday buni? Kraskasi aytmaysizmi bu? Uyor berida 417 ming yurgan. Gazlari bor ekan. Balonlarimiz mana holati. Motor holatimiz ko'rishingiz mumkin. Yangi qilingan. Ha, o'zi yangi qilib qo'yilgan motorlari, gazlari bor. Ha, apkatkadan chiqdi. Mana salonlarimiz. 0 dan. 0 dan polni qilib qo'yilgan. Narx qanaqa endi buni? 8.5 mi? 8.5 kelishtiramiz, ha? Ozmo. Ha, variant yo'llari bormi? Naqdga. Nomeringiz? 94lik. 178 79 88 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Shu yerdiki mashina? Shuniki. Xo'p, bozoringiz bersin. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Trenovka qilib semirmoqchi bo'lgan, massa olmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga mana bunaqangi mega gener, undan tashqari muskulmasli 1100 kaloriyalik generlarimiz kelgan. Nalichida bor, zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmati mutlaq bepul. Manzillarimiz metro Senne Ploshchad, Sadoy 32, Sankt-Peterburgda. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, 2019-yilda ishlab chiqarilgan, xo'p, 6000 km yurgan kraskalari top-toza. Mana Cobalt'imiz ko'rishingiz mumkin. Xo'p. Zavodskiy holatda turibdi mashina. Poliga bog'liq. Poli tashab bo'lgan. Xo'p, mexanika. Bu Aziyada endi bu, ha? Ikkinchi pozitsiyasimi? Konditsioner, ABS, hammasi bor. Narx qanaqa endi buni? 12 ming. 12.5 ming. 18 ming bergan ham. Kelishtiramiz-a buni. Variant yo'llari bormi? Bo'laradi, yetmagan joyiga. Telefon nomerchi bunga? 91lik. 368. 80-50 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Bunisichi? Bunisi 19, yo. 2019, xo'p. 18 ming yurdi. 18 ming kilometr yurgan. Yangi 96lik gaz baloni bor, to'rtta yumshoq baloni bor. To'rtta yumshoq balon. Metani bor. Kraska top toza. Gazni zabrab qo'yib qo'ydi. Gazi ham yangi qo'yib qo'yilibdi. Xo'p. Mana salon qismlarimiz. Orqa mana holatlarimiz ko'rishingiz mumkin. 90talik yangi 2 marta zapravka qilishibdi. Buni qancha narxi, hoja aka? 12.5. Kelishtiramiz-a buni ham. Naqdmi faqat bu ham? Ha, naqd. Faqat naqdga deyishyapti. Telefon nomeringiz? 91lik. 368 80-50 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, 14 kunlik umra ziyoratiga kimda-kim ota-onasini jo'natmoqchi bo'lsa, bemalol Avtotravel'ga qo'ng'iroq qilishlari mumkin. 14 kunlik. Narxlari ham juda ham arzon. Aloqaga chiqinglar, Xudo xolasa sizlarga eng arzon paketlarni taklif qiladi. Mana akalarimiz ketishyapti. Bemalol ko'rsatishingiz mumkin. Hozir registratsiya vaqti boshlanadi. Ekrandan nomer qo'ng'iroq qilasiz. Xo'p, akalar, 2015-yilda ishlab chiqarilgan, xo'p, mexanika 3-chi pozitsiya Cobalt'imiz. Pakelena metan bu? Ha, metan. 4-chi pakelena metanlari qo'yib qo'yilgan. Xo'p,
Mana motor holatlarimiz oldilari. Balonlarimiz mana holatda. 4-5 shumka bo'lgan, poli chexol qilingan 4-5 shumka 157 mi yurgan. Mana salon qismlarimiz. Kraskasi toza dedingizmi? Kraskalari toza. Mana orqadan ko'rinishlari, mashinamizning holati. Narxini qancha deymiz? 9300 dollar. Xo'p, kelishtiramiz-a, xudo xolisa. Variant yo'llari-chi? Yo'q, varianti yo'q, naqdga. Naqdga? Barter yo'llari bormi? Bor. Telefon nomeringiz? 99. 99lik 535 7557. Bugun baho berishmayaptim naqdga? Yo'q, endi bozorga. Birinchi bozor, a? Xo'p, bozoringiz bersin aka. Xo'p, hurmatli obunachilar, 23 yilda ishlab chiqarilgan, 2000 km yurgan, Dartmoor Blue dermidi buni, rangini? Xo'p, akalar mana. Yangi mashina. Narxi qanaqa buni? Buni kerimikan bu. Bunda hozir qanaqa anaqam bu? Haligi ABS tizimi? ABS yo'q-a? Konditsionerchi? Bor, bor, konditsioner bor. ABS yo'q xolos, mexanika korobka. Narx qancha? 12.5 ekan bu. 12.5 kelishtiramiz, a? Xo'p, variantchi bank barter. Faqat naqdgan barter bor. Xo'p, telefon nomeringiz? 94lik. 270. 11-11 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bu baloni yumshoq qo'yilganmi? Yo'q, o'z. O'ziniki, a? 12.5 ekan bu. Dartmoor Blue, akalar. 12.5 kami bor deyishyapti. Mashinani mana holatda. Aloqaga chiqib bog'lanaverasizlar. Qaysini oldi? Mustang 2015 yili. 2015. Kraskalari-chi? Kraskalari bor. Nechta foiz deymiz? Qancha? 30% 40% degan. 30 40%. Hamma yo'q o'ziniki, detallari almashmagan. Yurgani qanaqa endi buni? 413 000 km yurgan. Mashinaning holati mana akalar, balonlarimiz holati. Xo'p. İçki mana salon qismlarimiz. Tanirovka bu, ha? Ha, ruxsati bor. Ruxsatlari bor. Eshik holatimiz. Mexanika korobka 413 000 yurgan. Poli chexol aqib bo'lgan akalar. Mana. 7D poliglari. 7D poliglari tashab qo'yilgan. Mana orqadan ko'rinishlari. Mashinamizning holati. Narx qanaqa endi aka? 8800. 8800 kelishtiramiz, xudo xolisa. Joni bor. Polni LED qilib, ham yo'q motor hadoyi, ham yo'q zo'r. LED? Ha, polni LEDlari qo'yib qo'yilgan. Motor hadoyilarda kamchiliklari yo'q, xudo xolisa. Bugun bermayotganingiz bo'lmayapti narxga? Ha, aha, telefon nomeringiz? 99lik 519. 519 67 67. 67 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. Yili necha ekan? 2020 aka. Akalar mana 2020 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, Cobalt'imiz mana ko'rishingiz mumkin. Mexanikasimi bu yo'q? Ikkinchi pozitsiya. Ikkinchi pozitsiya Aziya deyiladi. Xo'p, charm qo'y, balonlar qo'yilgan. Kraskalari toza. Toza. Xo'p, yurgani qancha? 37 000 yuribdi. Metana bormi buni? Metallari qo'yib qo'yilgan. Poli chexollari qilingan. Mana mashinani holati. Mana bu tomondan ko'rinishlari mashinani. Salonlarni ko'ringlar. Zapaskalari tushmagandir hali. Zapaskalari tushmagan. Poli chexollari qo'yib qo'yilgan, tonirovkalari. Xo'p, nu yangi mashina xudo xolasa. Narx qanaqa endi buni? Narxi 700dan tushib beramiz. 12700 dollar. Shu beramiz, a? Variant, bank, barter yo'llarchi. Bank orqali kelishamiz. Ha, yili necha? 20. Bugun baho berishmayapti narxga? Yo'q, endi. Birinchi bozor. Nomeringiz?
99'lik 698 88 89 rakamlariga aloqaga chiqib olishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. Aka 11 yil ha? 2011. Xo'p, Lacetti'lardamiz do'stlar. Xo'p, Lacetti ishqibozlariga 2011-yil ishlab chiqarilgan mashinaning holati akalar. Hoppa. Oldi kirillo, orqada petno bormi? Kirillosida. Xo'p, yurgani qancha? 264 ming. 264 ming. Motorlari yaxshimi aka? Ochilgan motor? Ochilmagan ha? Motor ochilmagan, tonirovkalari qilingan. Eshik holatimiz, poliklarimiz, sidina holatlari mana rullarimiz yurishlar mumkin. Xo'p. Mana salon. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Mashinamizning holati. Gazlari bor-a? Buni narxi qancha? Gaz bor-a? Xo'p, zapaskalari joydadir. Ha, bor. Narx qancha deymiz? 8000 o'tib berar ekan. 8000 o'tib beramiz, ha? Bugun bermaganingiz bo'lmadimi narxga? Endi keldim. Birinchi bozor. Aloqaga chiqish orsin-a? Xo'p, telefon nomeringiz? 77lik 011 27 00 raqamlariga aloqaga chiqib olishingiz mumkin. Bozoringiz bersin aka. Xo'p. Avtomatmi yo mexanika? Xo'p, 2018-yilda ishlab chiqarilgan Gentra'miz mana ko'rishingiz mumkin. Xo'p, norm mashina bozoridan, balonlari yaxshi. Kraskalari bormi? Yuzaki polni kapotda. Ha, nari kirillodan mı? Bunisi yaxshi. Bunisi yaxshi. Yuzaki deyishyapti. Xo'p, eshik holatimiz, ichki salon poliklari, chexollarimiz ko'rishingiz mumkin. Xo'p, monitorlari mana ko'rishingiz mumkin. Rullarimiz navorotlari bor mashinaning akalar. Salon lekin zo'r ekan. To'rinchi pakalini temir balon. Xo'p, temir balon. Xo'p, 100 talik. Zapaskalari tushmagan. Mana mashinamizni holati akalar, Gentra ishqibozlariga qancha deymiz narxini? 10.5 ming o'zinikam bor. 10.5 kelishtirib beramiz. Variant bank barterchi. Yo'q. Faqat naqdiyam. Bank chiqarib bersin. Bank orqali qila olamiz. Xo'p, nomeringiz? 94lik. 94lik. 171. 171. 2111. 2111 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Xo'p, hurmatli obunachilar, Gentra ishqibozlariga 2018 kraska toza. Kraska toza 2018-yilda ishlab chiqarilgan mashinaning mana oldidan ko'rinishlari. Yurgani qancha? Yurgani 180 ming yurgan. Xo'p. Kraskasi toza, fonda shumka, tonirovkaga ruxsatlari bor. Tonirovkaga ruxsatlari bor. Polni shumka mashina. Pult, mult hamma yo'g'i bor. Mashinaning ichki mana salon qismlarimiz, rullari, gazlarigacha bor. Xo'p, rullari mana ko'rib turibsizlar. Chunki ekan mashina. Gazlarni mana ko'ringlar. Zapas bo'lmagan. Tushmagan ha zapaskalari. Buni narxi qanaqa? 12300 dollar kamini qilib beramiz. Bu to'rmi endi bu avtomat karobka? Avtomat karobka. Aha. Luklari bor. Luklari bor, ABS, konditsioner, hamma yo'g'i bor. Kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Xudo xolisa, buni bermaganingiz bo'lmayaptimi? Yo, hali endi. Birinchi bozor, ha? Shu yerda bitadi dokumentlar. Ha, shu yerda bitadi. Xudo xolisa. Generalimiz. Xo'p, beringlar. Xo'p. Telefon nomer 93lik 915 61 66 raqamlariga akalar aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Bozoringiz bersan ekan. Qanikan bu? Xo'p, akalar 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p,
avtomatidan minaman degan obunachilarimizga Nexus 3imiz. Kiraskalari bormi? Tozami kiraska? Xo'p, yumshoq balonlari. Mana balonlarimiz. Holatini ko'rishingiz mumkin. İçki salon, eşik holatlarımız, poliglari, sidina, barları, rul holatlarımız görüşüyle mümkün. Yapıqa yine. Gazlar, borakalar. Mana zapaske, damkirat, balon külüç, orkada, joyda. Orka oynayıcı tom pol demdi su hazaki. Bunun narxi qancha? Bu narxi 10800 ga. 10800 dollar kelishtirib beramiz. Yurgani qancha edi bu? 121. 121 000 km yurgan. Variant bank barterchi. Barter bor, bank yo'q. Barter bor, bank variantga yo'q. Variant ham bor, o'zimiz 1 oy ko'ga kelishadi. 1-2000 yetmay qolsa qilib beramiz. Nomeringizchi? 915 61 96 93 lik 915 61 61 66 raqamlariga aloqaga chiqib olasizlar. Nexus 3 ham sizdanmi? Mexanik garovka necha yil? 2018. 2018-chi yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, Nexus 3imiz akalar mana. Nexus 3 shaydolariga aloqaga chiqib olasizlar. Gazlari bordir-a? Gazlari bor. İçki mana holatlarimiz, poliglari, chexollari, rul holatimiz, salonlari yaxshi ekan. Chiroyli qilib qarab minilgan ekanda yaxshi holatlar. Xo'p, gazlari bor. Zapaskalarni ko'rsatib bering. Bankrat hamma narsasi joyida. Hamma yo'g'i joyida ekan. Bunisi nech bilanda? Bunisi 9600. 9600 kelishtiramiz, ha? Xo'p. Bu yamasi chamcha yetmasa qilib beraveramiz. Nega necha, beraveramiz. Bu loradi. Barter kelishamiz. Barter bor. Xo'p, telefon nomer 93 915 915 61 61 66. 66 raqamlariga aloqaga chiqib olasizlar. Qaysi? Bunisi 20 mi bunisi? 2020 yil. 54 ming yurgan. 54 ming kilometr yurgan. Kiraskalari? Kiraskasi orqasida bir qarz joyda bor. Ha. Kapotda, orqa kapotda toza. Yoqilg'isi qanaqa buni hozir? Benzin, gaz. Benzin, gazi bor. Kobil diski yumshoq bo'lgan, archa bo'lgan. Kobil diskalari mana yumshoq balonlar qo'yib qo'yilgan. Ko'rishingiz mumkin. Xo'p, eshik holatimiz mana ichki salonlarimiz, poliglari 54 ming kilometr yurgan. Mana orqalarimiz. Mana bu tomondan ko'rinishlar. Mashetta? Mana mashinada. Aha. Ishlariga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Tez zapaski chizg'ilari bilan turibdi-yu. Damkirat balon kluch 2020 da endi bu. Mexanika mı da bu? Mexanika. Narxi qanaqa? 10600 ga. 10600 kelishtiramiz. Xo'p. Variantga ham ozmoz yetmasa 1-2 oy qo'y beriladi. Telefon nomeri bunisiga 93 lik 915 915 61 66. 66. Gentra anamiz, Gentra ham. Necha yili? 23 yangi ekan da bu. Xo'p, 23-chi yilda ishlab chiqarilgan akalar mana. Kobaltimiz. Yangi kobalt minaman degan obunachilarimizga. Avtomat. Full mi bu? Ha, full ha. Narx qancha bu? 14 ni kelishtiramiz. Variantli bank barter. Kelishamiz-a variantga. Xo'p, qancha muddat? 6 oyga. Kelisha olamiz-a. Telefon nomer? 541. 28 28. Necha yiligida? 93 lik. 93 lik. Aloqaga chiqib olasizlar mana yangi full.